Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, Cephaga yo'l olishdan avval duo. Bu arman askarlari mintaqada 30 yildan beri davom etib kelayotgan jangu jadalga kirishga tayyorgarlik ko'rayotgan navbatdagi avlod. Askarlar yaqinlarimizni yana ko'raylik va bu urush qishga qadar cho'zilmasin degan niyat qilishamiz. Urush handaqlari dahshatlariga ilk bor yuz tutayotgan yosh yigitlar. Bu yerda necha askarning yostig'i qurigani aniq emas. Ammo Rossiyaning aytishicha 5000 ga yaqin inson qurbon bo'lgan. Avval ham bo'lganidek, bu askarlar ham o'z safdoshlarini dafn qilish kabi qayg'uli voqelikka yuz tutmoqdalar. Bu urushda dafn qayg'usi ikki tomon uchun ham mudhish musibat. U atigi 19 yoshda edi. U Madagiz qishlog'ida snayper o'qidan halok bo'ldi. Afsuski biz endi uning taqdirini o'zgartira olmaymiz, ammo taslim bo'lmaymiz. Oxirgacha kurashamiz. Inimizni dafn qilyapmiz. Keyin jabhaga qaytamiz. Shu vaqtgacha 3 marta otashkesinga erishildi. Uchalasi ham buzildi. Dika G'azaryanning eri bedarak ketgan. Yaqinlari Andranikda nima bo'lganini bilishni istaydilar. U menga hech narsa aytmadi. Ikki marotaba telefon qilib bolalarni so'radi. O'zim yaxshiman dedi. Farzandlarimiz hozir qarindoshimiznikida, ammo otalari haqida hech narsa bilmaydilar. Sarosimadalar. Tog'li Qorabog' uchun kurash bu yerda har bir oila taqdiriga soya soladi. Men erimni 6 yil avval yo'qotganman. Akam bilan ukamni 8 yil avval yo'qotganman. Ularni yoqib yuborishgan. Urush jadallashib borar ekan, Qorabog'ning arman aholisi tarix qaytalanishidan qo'rqishmoqda. Biz yer to'lalarida katta bo'lib, chegarada urushga ketayotgan farzandlarimiz uchun afsusdamiz. Mana nechta avlod farzandlarini yer to'lada katta qilib, keyin jabhaga jo'natmoqda. Bu axir adolatdan emas-ku. Tog'li Qorabog' uchun kurashga yana bir avlod qo'shilmoqda. Armanlar va ozarbayjonlarning yana bir avlodiga urush jarohatlari yetmoqda.